Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Urganch Xiva yo'limizda bir qavatli 600 metr kvadrat namunali hovli joyimiz sotiladi. Bahosi 69 ming dollar. Mo'ljal Xiva yo'l Burulerda. Ening oldi tomon ko'rinishi, ening bog'lari. Bu yer kiran yerimiz. Ening chap qo'limizda garaji, ening naveslar qilingan, katta darvozalar qo'yilgan. Bu yerda ening orqa tomon bog'i, bog'lar ham katta, har xil meva daraxtlar ekilgan. Endi hurmatli obunachilar, bu hovli joyimizni birgalikda ishlarini, xonalarni ko'rib chiqamiz. Kirish eshiklarimiz zamonaviy sifatli temir eshiklardan qo'yilgan. Bu yer kiran yerimiz. Remontlar ham chiroyli qilib Euro stilda o'tilgan. Bu yerda ening rakovinalar qo'yilgan, zamonaviy kotyolimiz ening giren yerga joylashgan. Bu xonamiz kuxnya. Kuxnyamizda barcha jihozi qoladi. Oynalarimiz barchasi plastik akvariumlardan qo'yilgan. Bu xonamiz katta zal joy. Bu xonamizda faqat ustal kursi olinadi. O'ng qo'limizda samuzeli. Eng devorlarimiz, pastlarimiz 100% kapel qilingan. Sovuq suv suvda muammo yo'q. Bu xonamiz spalnisi. Har bir xonamizda isitgich zamonaviy registrlar o'rnatilgan. Bu xonamiz ham spalni. Bu xonamiz zal joy. Pastlarimizda ham yerda laminat pol qilingan. Hurmatli obunachilar, Ruslan kanalida bu telefon nomerlarimiz ekranlarda yozilgan. 90 558 60 60, 93 740 60 00. Bemalol telefon qilaveringlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' omon bo'linglar.